O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati raisining sobiq o'rinbosari Shuhrat G'ulomov o'z qo'lida bo'lgan ikki zobit, Javdat Sharifxo'jayev va Toymuroz Alimovga mamlakat qamoqxonalarida saqlangan ba'zi siyosiy va diniy mahkumlarni likvidatsiya qilishga buyruq bergan. Bu haqda Eltuz nashriga ismini oshkor etmaslik sharti bilan general Shuhrat G'ulomov ustidan qo'zg'atilgan tergov ishiga aloqador bo'lgan O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati zobiti so'zlab berdi. Uning iddao qilishicha, shaxsan general Shuhrat G'ulomovning buyrug'i bilan 2010-2014 yillar davomida 52 yaqin diniy va siyosiy mahkum o'ldirib yuborilgan. Milliy xavfsizlik xizmati zobiti so'zlariga ko'ra, noyabr va dekabr oylarida ustidan o'tkazilgan qayta tergov chog'ida Shuhrat G'ulomov o'ziga qo'yilgan barcha ayblovlar qatori siyosiy va diniy mahkumlarni yo'q qilish amaliyotiga boshchilik qilganiga ham iqror bo'lgan. Qayta tergovni olib borish Milliy xavfsizlik xizmati zobiti Anvar Halimbetovga yuklatilgan. Milliy xavfsizlik xizmati zobitiga ko'ra, Shuhrat G'ulomov topshirig'i bilan amaldagi va hozirda vazifasidan chetlashtirilgan zobitlarga O'zbekistondagi eng mash'um 3 jazoni o'tash muassasasi Qoraqalpog'istondagi Jaslik, Qashqadaryo viloyati Koson tumanidagi UYA 64/51 va Zarafshondagi UYA 64/48 qamoqxonalariga borib, mahkumlarni o'ldirish amaliyotini nazorat qilishni topshirgan. Uning aytishicha, o'ldirilganlarning hammasi O'zbekiston Jinoyat kodeksining 159-moddasi bilan aybdor deb topilgan fuqarolar bo'lgan. Shuningdek, Shuhrat G'ulomov xorijdagi siyosiy va diniy muxolifat faollarini jismonan yo'q qilish amaliyotlariga boshchilik qilgan. Shuhrat G'ulomov topshirig'i bilan Milliy xavfsizlik xizmati zobitlari zonalarga borib shaxsan o'zi nazorat qilgan. Yurak to'xtab qolishi deb tashxis qo'yilgan, lekin badanlari momataloq bo'lib ketgan hammasining. Yuzlariga iloji boricha tegishmagan, dedi Milliy xavfsizlik xizmati xodimi. Uning bu so'zlarini Eltuz suhbatlashgan bir nechta sobiq mahkum ham tasdiqladi. O'ldirishdan bir kun oldin zonaga Milliy xavfsizlik xizmati xodimlari kelib, shtabda jarayonni nazorat qilib turishadi. O'likni o'z ko'zi bilan ko'rgandan keyingina ketishardi. Har kelganda bittadan odam o'lardi. Hech qachon ikki odamni o'ldirishmas edi. O'ladigan odamni bir kun oldin sanchasiga chaqirishib, yuragi og'rigan deb diagnoz qo'yishardi. Va hammaning oldida so'ramasa ham, hammaga palonchiga validol beringlar deb ishtirishardi, deydi sobiq mahkumlardan biri. Af asosida ozodlikka chiqqan yana bir mahkum Eltuzga shaxsan o'zi 3 mahkumning Milliy xavfsizlik xizmati zobitlari nazorati ostida kaltaklab o'ldirilganiga guvoh bo'lganini bildirdi. Tavakkal Hojiyev 1977 yilda tug'ilgan. Hamidulla Omonov 1963 yilda tug'ilgan. Qirg'iziston fuqarosi. Ilhom Ibragimov 1971 yilda tug'ilgan. Xorazmdan. Tavakkal andijonlik. 2005 yilgi Andijon voqealari sabab qamalgandi. Hamidulla 1999 yilda qamalgandi. Hizbut Tahrir a'zosi edi, deydi sobiq mahkum. Qamoqxona nazirlari Hamidulla Omonovning jag' suyagi va oyog'ini sindirib qo'yishgandi. Shuning uchun zonaning yonidagi nasroniylar qabristoniga ko'mib yuborishdi va uydagilarga kech xabar qilishdi. Ilhom Ibragimovning burnini sindirib qo'yishgandi. O'shanda prokuraturaning nazorat xodimlari o'likni olib ketmaymiz deb ahd qilishdan bosh tortishgandi. Rosa to'polon bo'lganda o'shanda. Jismonan yo'q qilinishi kerak bo'lgan mahkumga validol berishdan maqsad nazorat prokurorlariga o'lim sabab yuzasidan izoh berishni osonlashtirish bo'lganini aytadi sobiq mahkum. Javdat Sharifxo'jayev va Toymuroz Alimov vatan oldidagi xizmatlari uchun munosib taqdirlandi. Ikkala zobitga shon-shuhrat ordenlari berildi. Eltuz nashri Toymuroz Alimov va Javdat Sharifxo'jayev nazorati ostida yana bir mahkum, xorazmlik tadbirkor Rahimboy Yo'ldoshevning 2010 yil avgustida o'ldirib yuborilganini aniqladi. 2007 yili Xorazmdagi yagona buyurtmachi injiniring kompaniyasi direktori Rahimboy Yo'ldoshev va uning qo'lida ishlaganlar birin-ketin sud qilinib, turli muddatlarga ozodlikdan mahrum etilgan edi. Milliy xavfsizlik xizmati zobitining ma'lum qilishicha, Rahimboy Yo'ldoshev o'zbek muxolifati lideri Muhammad Solihga xayrixoh shaxslardan biri bo'lgani uchun jismonan yo'q qilingan. Toshkentdagi barcha huquq tartibot organlari oyoqqa turdi.
28 avgustga o'tar kechasi shaharning Yunusobod tumanida joylashgan ko'prikka Islomiy davlat tashkilotining qora bayrog'i osib ketilgandi. Bir necha kun ichida bayroq osilgan hududdagi taksichi, farrosh va do'kondorlar dohil 50 kishidan ko'proq odam so'roq qilindi. Ko'p o'tmay Toshkent shahri va viloyatida dindorlarni ommaviy qamash kampaniyasi boshlandi. Milliy xavfsizlik xizmati zobitining aytishicha, aslida Yunusobod ko'prigiga qora bayroqni hech qanaqa Islomiy davlat tarafdorlari osib ketmagan. Bu shaxsan Shuhrat G'ulomovning topshirig'i bilan amalga oshirilgan. Maqsad repressiyalarni kuchaytirish, prezident Karimovga vaziyatni o'ta qo'rqinchli qilib ko'rsatish bo'lgan. Milliy xavfsizlik xizmati zobitining ma'lum qilishicha 52 yoshli general-leytenant Shuhrat G'ulomov shaxsan prezident Shavkat Mirziyoyevning buyrug'i bilan 2017 yil mart oyida ishdan bo'shatilgan. Unga berilgan unvon va rutbalar olib qo'yilgan. O'zi qamoqqa olingan va ayni yil yozida 20 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. 2017 yil noyabr oyida Shuhrat G'ulomov yana Toshkentning Gvardeyskiy ko'chasidagi Milliy xavfsizlik xizmati izolyatoriga qayta keltirilgan va uning qo'l ostida ishlagan sobiq va amaldagi xodimlar bilan yuzma-yuz uchrashtirilgan. Milliy xavfsizlik xizmati raisi Rustam Inoyatov suddan quruq chiqmoqchi bo'lyapti. Shuning uchun bor-yo'q jinoyatlarning hammasini Shuhrat G'ulomov bo'yniga ilib yubormoqchi. Shuhrat G'ulomov singan. Unga farqi yo'q. Chunki baribir eng katta muddatni olgan, dedi Milliy xavfsizlik xizmati zobiti. Dekabrda Javdat Sharifxo'jayev bilan yuzma-yuz ko'rishtirishgan. Javdatni Bekobodga qaytib olib ketishgan, deya qo'shimcha qildi u. 45 yoshli polkovnik Javdat Sharifxo'jayev 2015 yil oxirida korrupsiya, tamagirlik va o'ta katta miqdorda davlat mablag'larini o'zlashtirishda aybdor deb topilib, 16 yilga qamaldi. Tintuv chog'ida Javdat Sharifxo'jayev hovlisidagi fontan ostidan 500,000 dollar miqdorida naqd pul topilgan. Sobiq polkovnik hozir jazo muddatini Bekoboddagi koloniyada o'tamoqda. Toymiroz Alimov hamon Milliy xavfsizlik xizmati bosh apparatida o'z ishini davom ettirmoqda.